nimaga chiqishsin? Ana safimizga Umiya qo'shildi. Buncha mani kidirsan. Yashang, lekin men san uchun aytgan choponingni, o'sha g'ijim choponni olib keluvdim, sen o'shani kiymading. Eng zo'r nominatsiya. Voy. O'sha hozir g'ijim choponni boshqatdan kiyamiz. Va eng zo'r nominatsiya yo sanga ekan, uni. Yo, o'rta mandan o'ta olmaysan baribir. Bo'ldi, g'olib menman. Bor, dress kodni men yutdim. Dress kodingni ko'rib